Assalamu alaykum, hörmətli televizor көрgüçiler. Yaxşımsızlar. Dünya Uyghur Qurultayı Tor televiziyasının günlük xəbərlər proqramısına xoş gəldinglar. Mən İftixar Abdurşid. Cümə gününlərə mübarək bolsun. Hörmətli görürmənlər, tövəndə diqqətinizlər günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatı bolsun. Dünya Uyghur Qurultayının rəisi Dolqun Eysa, Qurultayının bayanatçısı və Qurultay Ayollar Komitetinin müdiri Zümrət Erkin, Qurultayının Çexiyada turuşluq alaydı vəkili Evita xanımlardan tərkib tapqan Qurultay heyeti 20 iyun günü Çexiya parlamentini ziyaret qilib, Çexiya parlamenti Tashqi ishlar komitetining mas'ullaridan Avam palata a'zosi Eva Dekroeks, Hayato Yosef Okamura qatorliqlarni o'z ichiga olgan bir qism parlament a'zolari bilan ko'rishib, o'zlarining Çexiya parlamentidan kutadigan konkret talablarini o'ttirib qo'ygan edi. Çexiya parlamentining Qurultay heyetining talablariga bergan javobi kechikmadi. 23 iyun günü Çexiya parlamenti maxsus qarornoma e'lon qilib, Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan Turkiya xalqlariga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini qattiq ayblaydiganligini ifoda qilish bilan birga, Yevropa Birligining Uyg'ur majburiy amkiga chetishlik mahsulotlarini cheklash haqidagi har qanday qarorga qizg'in ovoz qo'shadiganligini bildirdi. Çexiya parlamenti Tashqi ishlar komitetining tashabbusi bilan e'lingan mazkur qarorda mundaq deb ko'rsatildi. Çexiya Cumhuriyeti Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyat qarshi jinoyatlarini qattiq ayblaydi. Çexiya Cumhuriyeti Yevropa Birligining Uyg'ur majburiy amkiga chetishlik mahsulotlarini cheklash haqidagi har qanday qarorga qizg'in ovoz qo'shadi va butun kuchi bilan qo'llaydi. Çexiya Cumhuriyeti Xitoy tarafdan Uyg'ur va Tibet xalqlariga yurgizayotgan inson haqlariga xilof siyosatlarni darhol to'xtatishni talab qiladi. Çexiya parlamenti Çexiya hukumatining Tayvan bilan bo'lgan munosabatlarni yanada kuchlantirishni qo'llaydi. Dünya Uyghur Qurultayining raisi Dolqun Eysa apandim bu munosabat bilan istansimiz qilgan so'zida Çexiya parlamentining yuqorqi qarorini qizg'in qarshi oldiganligini bildirish bilan birga, Uyg'urlarni mayli BDT'da bo'lsin yoki Yevropa parlamentida bo'lsin butun kuchi bilan izchil holda qo'llab kelgan Çexiya hukumatiga va parlamentiga bütün Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida minnatdorlik bildirganligini ifoda qildi. Çexiya bo'lsa Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini eng dastlab qabul qilgan davlatlarning biri bo'lib, 2021 yil 6 oyning 3 kuni Çexiya parlamenti Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan qilmishlarni irqiy qirg'inchilik va insoniyat qarshi jinoyat deb qaror qabul qilgan edi. Dünya Uyghur Qurultayining raisi Dolqun Eysa, Qurultayning bayonotchisi va Qurultay Berlin ishxonasining direktori G'ayur Qurban apandilar 22 iyun kuni Germaniya federal parlamentini ziyorat qilib, Yeshillar partiyasining federal parlamentdagi bayonotchisi, Germaniya Xitoy parlamentlar guruhining qo'sh raisi Boris Miyatovich, federal parlament a'zosi Peter Hayt qatorliqlar bilan ko'rishib, suhbat ilib bordi. Suhbatda Xitoy bosh ministri Li Changning bu qatimqi Germaniya ziyaratidan keyingi Germaniya-Xitoy munosabatlari, Germaniya hukumatining Uyg'urlar masalasiga tutayotgan pozitsiyasi, Uyg'ur majburiy amkiga chetishlik mahsulotlarining Germaniyaga import qilinishini cheklash va Uyg'ur majburiy amkidan naf olayotgan Germaniya shirkatlariga qarshi jazo va cheklash tadbirlarini yo'l qo'yish uchun maxsus qonun turg'izib chiqish masalasi asosli muzokara temasi bo'ldi. Dolqun Eysa apandim suhbat qilgan so'zida hozir qadar Amerika hukumati, Yevropa parlamenti, Kanada, Angliya, Gollandiya, Belgiya, Fransiya, Chexiya, Irlandiya, Litvaniya parlamentlarining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qabul qilib, maxsus qaror qabul qilganligini eslatib o'tish bilan birga, Yevropa Birligining parovozi hisoblangan Germaniyaning Uyg'ur irqiy qirg'inchilik masalasida hozir qadar sukut qilib turayotganligidan qattiq afsuslanib qo'yganligini, Germaniya federal parlamentining yuqorqi davlatlardan ulgilib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilib qaror qabul qilishini va Uyg'ur majburiy amkini cheklash haqida maxsus qonun chiqarishini umid qilganligini ifoda qildi. Dolqun Eysa va G'ayur Qurban apandilar shu kuni yana Germaniya federal hukumatining ba'zi mas'ul xodimlari bilan ko'rish ilib berib, Dünya Uyghur Qurultayining Germaniya hukumatidan kutadigan ba'zi konkret talablarni o'ttirib qo'yish bilan birga, Germaniya hukumatidan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun Xitoyga jiddiy besim ishlatishni talab qildi. Dünya Uyghur Qurultayining bayonotchisi va Qurultay Ayollar komitetining müdiri Zümrət Erkinning yetakchiligidagi Uyg'ur yoshlar heyetining Janvadagi faoliyatlari davom qilmoqda. 6 oyning 19 kuni boshlangan va 7 oyning 4 kunigacha davom qildigan BDT kishilik huquq kengashining 53 navbatlik yig'ini jarayonida bir qator faoliyatlarda bo'lish uchun 21 iyun kechda Janvaga yetib kelgan Dünya Uyghur Qurultayining bayonotchisi va Qurultay Ayollar komitetining müdiri Zümrət Erkinning yetakchiligidagi heyet 22 iyun kundan e'tiboran Janvada ba'zi diplomat va lobby faoliyatlarini boshlagan edi. Zümrət Erkin xonimning yetakchiligidagi Uyg'ur yoshlar heyeti bu yil 28 apreldan 30 aprelgacha Dünya Uyghur Qurultayi bilan Shvetsiya Uyg'ur birligining o'rinlashtirishida Shvetsiyaning poytaxti Stokgolm shahrida o'tkazilgan Uyg'ur yoshlarni xalqaro qonun, diplomatiya, xalqaro siyosat bilimlari bo'yicha tarbiyalash kursida qatnashgan Shvetsiya, Germaniya va Qirg'izistondan kelgan Yashar Nijot,
Kevser Küreş, Amina Tursun ve Gülbahar Bazakova qatarlıq yaşlarımızdan tərkib tapqan bo'lib, Zümrət Erkinning stansimizga bildirishicha, bu yaşlarimizni Janvada chaqirilayotgan BDT kishilik huquq kengashining 53 navbatlik yig'inida qatnashtirishga asosli maqsad yoshlarimizni diplomatiya va xalqaro siyosat bilimlari bo'yicha amaliy tajribaga ega qilish va ularning Uyg'ur davosiga bo'lgan qiziqishini va qatnashchanligini oshirish, shundaqli qurultay rahbarlik hay'ati uchun bir turkum yoshlarimizni yetishtirib chiqishdan iborat. Bugun, ya'ni 23-iyun kuni Zümrət Erkin boshchiligidagi yoshlar hay'ati Amerikaning Janvada turishliq bosh elchisi bilan ko'rishib, navbatda chaqirilayotgan BDT kishilik huquq kengashining 53 navbatlik yig'iniga Uyg'ur irqiy qirg'inchilik masalasini kun tartibga ilib kelish masalasi haqida suhbat ilib bordi. Amerika bosh elchisi suhbat jarayonida Uyg'ur irqiy qirg'inchilikni to'sib qilish uchun BDT munbarlarida butun kuchi bilan tirishchilik ko'rsatganligini va BDTda Uyg'urlarni qo'llaydigan davlatlarning sonining uzluksiz ko'payishini qo'lga keltirishga g'ayrat qilganligini ifoda qildi. Orqadan qurultay hay'ati yana BDTda kuzatuvchilik salohiyatiga ega bo'lgan va qisqartirilgan nomi UNPO deb atalgan vakolatsiz millatlar tashkilotining Janvadagi ishxonasini ziyorat qilib, mazkur tashkilotning mas'ul xodimlari bilan navbatda Janvada chaqirilayotgan BDT kishilik huquq kengashining 53 navbatlik yig'inida Uyg'ur masalasini qanday qilib kun tartibga ilib kelish masalasi haqida muzokara ilib bordi. Xalqarodagi eng nopozliq kishilik huquq tashkilotlarining biri hisoblangan UNPOning qurilishida Uyg'urlar asosli rol o'ynagan bo'lib, milliy ustozlarimizdan Erkin Alptekin mazkur tashkilotning qurg'uvchilarining biri va Erkin Alptekin apandim UNPOning bosh kotibi, muavin raisi ve reisi qatarlıq vəzifələrini ötügən. Dünya Uyg'ur qurultayının reisi Dolqun İsa əpəndimmi UNPO'nun muavin reisi bo'lib vəzifə ötügən idi. 21-iyun kuni Astanadagi Qozog'iston Davlatlik muzeyida o'tkazilgan davlat marosimida Qozog'iston Jumhuriyatining Emgakdor xizmatkori nomli sharaf medalini hukumat mas'ullaridan topshirib olgan Qozog'istondagi vatansuyar san'atkorimiz, kompozitor, shoir va Qozog'iston tarim ansamblining qurg'uvchisi Polat Hezimov apandim Ostandan Almatoga qaytganda, Almato aerodromida Dünya Uyg'ur qurultayining sobiq muavin raisi Abdurashid Turdiyev, qurultayning Qozog'istondagi sobiq vakili Alshir Gaytov va Qozog'iston tarim ansamblining a'zolari tarafidan qizg'inlik bilan kutib olindi. Qozog'istonda Uyg'ur madaniyat san'atini qo'g'dab qilish va rivojlantirish yo'lida ko'p ajr singdirgan Polat Hezimov apandim Qozog'iston hukumatining Qozog'iston Jumhuriyatining Emgakdor xizmatkori nomli sharaf medaliga loyiq ko'rilgan va bu xabar Qozog'iston Uyg'urlarni alohida sevindirgan edi. Almato aerodromidagi kutib olish marosimi atrofdagi ommaning alohida diqqatini qo'zg'adi. Hörmətli görürmənlər, yuqorida diqqətinizə günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qitimliq sanımızgacha görüşkiç aman bolğaysızlar. Stansiyamızın YouTube kanalına əza bo'lishni unutmang. Xeyr xoş.